Jonim, telefon qilibsan, ming bor uzr, ko'rmabman, ishda edim. Bo'shashim bilan telefon qilyapman. Sani judayam yaxshi ko'raman. Ko'rayotganinglardek, 9 soniya vaqt ketdi. Agar sizga o'sha 9 soniyani ajrata olmasa, demak, sizni sevmaydi. Alo, jonim, telefon qilibsan. Yo'q, ko'rishim bilan hozir Man mashinam. Yo, nimaga faqat erkak kishi tushunishi kerak? San ham ozgina tushunsang bo'ladi-ku, to'g'rimi? Va telefoningni ko'rishim bilan qaytib telefon qilyapman-ku. Uzr deyishga telefon qilgan edim. Va ko'chada qolib ketganman, san mendan hol ahvol so'rash o'rniga telefon qilmagan, baraka topkur. Qilma umuman menga telefon.